Assalamu aleyküm yaşlılar. Salamat mısınız? Keyfiyetiniz yaxşı mı? Bugün internette hayatını kus kus kıla diyorlar kupaydı. Doğru. Kimdir bunu Çin dilden? Adamlarga intilişleri, hareket kılışları için kursatadı. Kimlerdir ise aksinçe. Özü de yo bu sakın. Bar dey kılıp adamlarını aldıydı. Ama yolg'on barbir yolg'on da erta mı kech mi misi chiqadi. Xayrli kech azizlar, hormatlar, kuzatuvchilarim, yaxshimisizlar? Boya istoriyada bitta sirni aytmoqchi edim. Rosa savol yo'llabsizlar. Nima u ayting deb. Hozir o'sha narsani ko'rsataman. Dadan. Mana brilliant ko'zli uzuk. Bugün Dubai'den hocayınım yuvarıbdılar. Rossa kursan buldum. İlahım her bir ayol şunaqa sevilip yaşasın. İlahım hocayınlarıyla silegeyim şunaqa güzel güzel uzunlanıp sovg'a qilsinlar. Sağ olaylar. Hamilani sevaman. Ha, etkence hazır primoy efir. Bemalol savolilarni berishingiz mumkin. Kutaman. Assalomu alaykum. Yaxshi dam oldingiz? Ishga har keldim. Ha, ishga ketyapman. Bolalarni haydovchi olib ketgandi ertalab maktabga. Ha, o'zingizning mashinangiz chiqmadimi hali ustaxonadan? Yo'q, hali chiqmadi. Bugun chiqish kerak, xudo xolasa. Ojon, sizga qahva damlab beraymi? Yo'q, yo'q, men keyinroq ichaman. Shu Akbarga qo'ng'iroq qilsammikin, ha? Nimaga? Sizga bitta yangi mashina olib bersa bo'lardi. Oxirgi paytda tez-tez buzilyapti mashinangiz. O'zi olinganiga ham ancha bo'lib qoldi-da. Yo'q, kerak emas ojon. O'zim eplayman. Mayli, agar ishingiz yo'q bo'lsa, men ishga borsam, mana taksi chaqirtirib qo'ygandim. Ha. Mayli, yaxshi o'tiringlar ojon. Mayli, unda qizim. Yuzingiz yorug' bo'lsin, ilohim. Ishlaringiz o'ngidan kelsin, Xudoim panohida asrasin. Ilohim, sizlar ham yaxshi o'tiringlar. Yaxshi borib keling, qizim. Xo'p, sog' bo'ling. Yaxshi o'tiring. Xo'p, o'zim o'rgili. Hoy bechora kelinim, o'zini ancha oldirib qo'ydi-da. Dadasi, chiqa qoling choyga. Salom. Voy, Nodi. Güzel, yaxshimisan? Qalaysan? Yaxshimisan? Yaxshi keldingmi? Rahmat. Qizimsan? Rahmat. O'zingchi? Yaxshi. Ijod bilan band ekanlar-ku, buyuk dizaynerimiz. Nimasini aytasan? Qo'ling gulda. Uyda bekor o'tirmay deb sekin. To'g'ri. O'zimga chalg'ish uchun ish topib oldim.
O'zing qalaysan, yaxshi keldingmi? Rahmat, yaxshiman. Tinchmisan, tuzumisan? Rahmat. Bu narsa olib kelay. Yo'q, shunchaga og'iribman, o'tirishdan kelyapman. Seni chaqaloqingni ko'rish uchun kelgandim. Boplabsan. Boplabsan. O'zingchi, yangi ijod namunalari bilan ovorasiz. Ha, ko'ryapsanmi? Aytgancha, Instagramda faol bo'lib qolganim ko'rdingmi? Voy, ko'rdim. Bu kechda bloger bo'lib ketmasin bo'ldi. Nimasini aytasan? Kuzatuvchilaring ham ancha ko'payib qopti. Ha, asta-sekin. Kun sayin ko'payib borishmoqda. Mana bu yoqdimi senga? Juda ham chiroyli. Go'zali. O'zichi, sen juda ham yaxshi dizaynersan. Mana shu ishingni oxirigacha mahkam ushlagin, xo'pmi? Xudo xolasa. Xudo xolasa harakatdaman. Endi bekor uyda o'tirmay deb o'zimni chalg'itib o'tiribman dugosh. To'g'ri qilibsan. Akbar akam har hafta Dubaydalar, o'zing bilasan. Shunga. Go'zal, xafa bo'lmagin-u. Nuqul eringni so'rasam, Dubayda bo'ladi. Tag'in mabodo u yerda u bu kim bilan. Aytayapman-ku. Oxirgi paytda janjaldan boshimiz chiqmay qoldi. Munosabatlarimiz yomonlashib boryapti. Bilmadim nimaga. Mayli, ko'p siqilma. Lekin qaynonang juda yaxshi ayol-a. O'. Nimasini aytasan? Qaynatamam, qaynanamam tilla odamlar. Xudoga shukr. Ko'z tegmasin. Rahmat. Qaytgancha, bilasanmi? Şu ayolga mazada. Qaynana qaynatasi bilan ham urushmaydi. Er har kuni sovg'alar beradi. Hali qarasak u yoqda, hali qarasak bu yoqda. Mani erimchi. Shu bilan tanishib olsammi? Voy, ko'ylaklarini qara buni. Alo. Salima, men tushlikka tushgandim. Yur birga bet. Ha, men uydan ovqat olib kelgandim. Kecha erimga ovqatlanishga boraylik desam, o'z qo'llari bilan osh qilib berdilar. O'shani olib kelgandim. Tush birga yeymiz. Voy, buncha zo'r, Sali. Ering ovqat qilishni biladimi? Ha. Biladi. Ikkalamiz erimiz faqat ovqat qilsa ko'zimiz yonib o'tiraveramiz, shunga ham xursand bo'lib. Ani go'zal xonimni qara. Eri hali uni sovg'a qilgan, hali gul sovg'a qilgan, hali tilla sovg'a qilgan, hali Maldivga, hali Dubayga olib ketgan. Biz bo'lsa erimiz bitta ovqat qilib bersa, shunga xursand bo'lib o'tiramiz. Men shu blogerlarning hayotigacha hech ham havas qilmayman. To'g'risi, hammasi yolg'onchi. O'zicha zo'r yashayapman deb ko'rsatadi-yu o'zini. Do tagini surishtirsang, yo ajrashgan, yo ikkinchi, yo firibgar bo'lib chiqadi. Mayli, o'zi san faqat shunaqa fikrlarda yuraverasan. Lekin men u ayolni juda ham yaxshi ko'raman. A, bo'pti. Tush, ovqatlaningiz, keyin gaplashamiz. Bo'pti. Baribir zo'r xotinda. Baribir havasim keladi. Dugonamni yaxshi ko'raman. Lekin unga qanday qilib isbotlasam bo'larkin, a? Axir ko'rgan blogeriga ishonib, havas qilib, motivator deb qabul qilaversa, unga pul sarflayversa, ularning ko'pchiligi firibgar bo'lsa, aldoqchi bo'lsa, ular ham bizga o'xshagan odam-ku. Ularning ham muammolari bor. Shunchaki buni ko'rsatishmaydi xolos.
Biz esa ulardan eng baxtli inson deb o'ylaymiz. Ular bizga shunchaki go'zal hayotni sahnalashtirib ko'rsatib berishadi. Buni esa do'konam tushunmaydi. Voy. Voy dadasi, Akbar. Ha? Assalomu alaykum ayjon. Va alaykum assalom o'g'lim. O'zing yaxshimisan? Bormisan o'g'lim? Rahmat, yaxshi yuribman. Hammasi yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshi o'tiribsizlarmi, dadam? Qizlarim yaxshi yurishibdimi? Ha, hammamiz yaxshimiz, bolajonim. Go'zal xonam yaxshilar. Ayjon, men go'zal yaxshi yuribdimi deganim yo'q. Qizlarimni so'rayapman. Nega so'ramaysan? Ha? Xotiningni holini so'rasang bo'ladi-ku. Dada, sekinroq. Xotining nima iltimos? Yana uyimda janjal to'polon bo'lishni xohlayapsizlarmi? Men sizlarga go'zallik uyda olib o'tiringlar degan emasman. Odammas ekansan. Voy. Nega o'chirasiz? Sog'ingan edim bolam, gaplashmoqchi edim. O'rgildim seni o'sha o'g'lingdan. Yaxshimisan go'zal? Ishlaring yaxshimi? Rahmat. O'zing qalaysan? Yaxshi yuribsanmi? Yaxshiman. Va nihoyat uchrashuvga chiqdik-a, vaqt topib. Gapirma. Bugun ikkita reklama keldi. Har biri 2000 dollardan. Unchasur. Senga shunaqa havasim keladi. Senga mazza dedi Gonajon. Menga mazza. Hech bo'lmasa sen shunaqa demasang bo'lardi. Bilasan-ku hammasi. Axir, bu yo'lni o'zing tanlading. Menga qolsa, o'sha dizaynerligini qilib yurganing yaxshiroq edi. Go'zal, bundan keyin menimcha alohida yashasang ham bo'lardi. Mana, xudoga shukr, o'zingni o'zing eplayapsan. Qaynota qaynanang qanchalar yaxshi bo'lishmasin, baribir o'g'illarini deyishadi. Axir, bir umr ular bilan yashamaysan-ku. Shuni o'ylab ko'r, xo'pmi? Voy, Akbar aka. O'zingni bosma. Qalay, ko'rinishim yaxshimi? Zo'r, zo'r. Alo, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, Akbar aka? Tuzumisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Menga qara, go'zal. Sen qachongacha odamlarni aldab yurmoqchisan, ha? Men sen bilan ajrashganman. Men haqimda ana u seminar webinarlaringda gapirib yurmagin. Shuni aytishga qo'ng'iroq qildingizmi, Akbar aka? Ha. Seni deb har kuni uyimda janjal. Xotinim menga ishonmay qo'ydi. Men sen bilan ajrashganman, tushungin axir. O'zingni bos, go'zal. Uni ham tushunsa bo'ladi. U yerda xotini janjal qilayotgandirdi. Meni kim tushunadi? Yana nima qilay? Ishlarim ko'p deb kelmay yurib, u yoqda boshqasiga uylanmoqda. Yo, oilamni saqlab qolishga qancha harakat qildim, barib bo'lmadi. Ajrashamiz dedi. Mayli, indamay ko'ndi. Ammo u nima qildi? Ustimdan kulganini ko'rsang-chi, Nodi. O'zimni hammaga baxtliman deb ko'rsatish menga yoqadi deb o'ylaysanmi? Jonimga tegib ketdi. Birga yashamayotganingizga 3 yildan oshdi. Bo'ldi, endi yetar, unut uni, tinch qo'y. 3 yil oldin xon bilanmi o'shanda yo'qotmaganimda balki Akbar aka. Gap unda emas. Tuqqan taqdiringda ham eringni ushlab qola olmasding. Ering qizlarini jonidan ortiq yaxshi ko'radi. Lekin mana ularga ham qarab o'tirmasdan ajrashib ketdi-ku. Dugonajon,
Erkek kişini hiç kaçan bola bilen alıp kalıp bulmaydı. Yok bilesem, Nadi. Belki oğul tuğ bir gendi, yanımda bular mı dile? Güzel yok, o zini aldama. Bana hatıniyem kız tuğdu. Yaşa yaptı ki, gitip olgeni yok ki. Gap umuman bola değmez, çünkü yapsam mı? Bu silahını takdiriyle eğmez. Oleyge, hamması canım gidiyordu. Buldu güzel, o zini kop kıynama. Halı kuda koklası sende hamması yakşı boladı, hop mu? Men yanayım demen. Barınge şükür. Ki, iç vagin, tinçlen. Aldı kulacım, iç. Şu de iş kalıp, şu barıp. Bir mançı birinç kurup, yakışılıp karab duruşuz. Şundan vakt gerek de ona. Şunge de. Ha. Ona. Vay, güzel kalın. Vay, yürüp kalın. Vay, vay, hey. Vay. Vaklı yok, kusatmıyorsan mı? Ne ma? Yet olmayı kaldım. Vay, güzel hanım ku. Of. Vaklı yok, tez tez yürümeysen mi sen amkılan? Şunu arkasından yugurdayım mı? Cinli misin? Onu gördüğümü çıralıyla yine. Bilmedim. Benim çıkan kadar soğukta değil, tüyüldüm. Bilmesem. Yokmadı lekim menge. Ha, ozu senge kim yokadı? Bilesem mi bu ozu aldın? Hani o madeliler bugün eken. Bitti yumalap motivator bu koyun eken. Mende, menge okşap kitapam okumagen. Bildin? Bu oldu, Hilal yapırmagen. Kaç o karami şunu yapırasın? Toba, bu benim idealimdi ki ayol. Kanka çünesem bilmedim, ben onu yakış koramam. Bakın o yürgenliği de korardım, gepleşerdim. Bokta yür, burka albette o bile uçuraşamam. Yür, keyfiyatım ya, büzdüğüm. Kızım. Kene Aycan. Kene. Siz de gepim bu arada. İşte mi Aycan? Akbar kongurak kıgenedi. Mengem kongurak kıldılar. O zeyni erli ayol kılıp kursatışın baskı gendediler. Ay kızım, biz ne, işhanizi, farzantlarizi, kança gepirsiz gepirin. Lekin şu iri sorusu da gepirmeyi koyu kalın canım. Sabık erim, ayıca. O şu Instagram'da oturadigan ayollar, hamasi meni turmuş ortağımga kızıkşadı. Kanday kılıp erini uşlap kalış gerek. Baktli. Ayol sırlarını bilişkisi geledi. Kanak kılma hazır ulanı aldıyım. Aycan, akır hakikatini etedigen bulsam... Sizi çünemem kızım. Yaşı çünüp durup man. Lekin uyuyordu anavu hatını cencer kılıyordken iken. Benimce o sizi kuzetledi. Raş kılıyordken bulsa gireydi. Aycan bu mesela... Allah'ı da uyuyalıp dinçkeni koçup gede kalıyor bir yerde. Ay. Kızım, bu ne dediğiniz? Bunlaka gepe gepirmeyin. Ahır biz sizi yaş kuramız ki. Kança yaşasayız yaşayın şurada. Kitemen demeyin, cuan bolam. Ahır farzantlarımız, kuzumuzu aldı da yürgeni yaş ki. Gepiz doğru, lakin... Belki biz gitsek... Oğuluyuz. Silahını kurgeni keler miydi? Ancak ile bop gittik hem etkeni. Gemeyi halak tıkılı etkendir mi? Ay kızım... Eğer oğlum ailesi bilen kelemen deseyim ki, dedeyiz kumidiler bunge. Ahır dedeyizem sizi yakış kuradılar. Biz sizi kelinimiz, maz kızımız digemiz bola. Onaki gepleni gepirmeyin. Can kızım. Rahmet Aycan, rahmet. Rahmet. Thank you.
Alo. Alo. Güzel, bu siz mi? Ha, ben. Tekleyim. Kim bu? Men Akbar akani ayollari bo'laman. Bo'ldi endi. Qachongacha rol o'ynaysiz? Bas qiling. Yo'q erni bor qilib ko'rsatishni. Akbar akamni o'z oilasi bor. Sizni deb har kuni janjallashamiz. O'tgan hafta Akbar akam bilan oilaviy rasmingizni qo'ydingiz. Shunda ham jim turdim. Sizda ozgina g'urur bormi, a? Ey, sizga gapiryapman. Avo. Avo. Voy, kabul qildim. Ha, og'zing quloqingda tinchlik. Zo'r bo'ldi-da. Kecha maosh tushgandi-ku. Ha, zo'r bo'ldi. Go'zal xonimni baxtli hayot kursini sotib oldim. Shunga xursandmisan? A, undan ko'ra mana bunaqa kitob o'qigin. Ana senga haqiqiy baxtli hayotni tushunasan. Voy bilasanmi Hilol, 2 oylik kursida sevimli ayol, sevimli rafiqa bo'lish, boy badavlat bo'lib yashash sirlarini o'rgatadi. Yanachi, hozir chegirma ketyapti. 2 oylik kursini atigi 3 millionga shuda to'lov qilib sotib oldim. Nima? Qancha? 3 million? 3 million? Sen cinni pinni bo'lib qolmadingmi? Oyligini yarmini beryordingmi? Voy, o'rtog'im, sen bilmaysan-da uni. Yana kimlandir bu bitta oyligi o'zi senga pul yetmasa, doim shunaqa. Sekin gapir, hamma eshitadi hozir. Sekin gapiryapman, esing joy. U nima sehrli tayoqchamidiki, shundoq qilsa hamma narsa o'zgaradi. O'rtog'im, sehrli tayoqchadan ham zo'r. Yaqindachi ko'rasan, mana shu kursni o'qib chiqay. Shunaqa boy bo'lib ketaman. Uni ustigacha bu kursda qara. Sevimli rafiqa bo'lish, yana turmush o'rtog'ingdan brilliantlar, mashinalar olish o'rgatadi. Xullas, boylikka ochilish, pulga ochilish degan kurs bu. Sen ham sotib ol. Men senga o'xshagan ahmoq emasman. Men undan ko'ra kitob o'qiyman. Xohlagan paytimda kitobni qayta-qayta o'qib o'zimga singdiraman. Va bilib qo'y, seni ering sevmaydi emas, sevadi. Faqat sen xohlagandek o'shunaqa qimmat mashinalar, qimmat gullar, qimmat sovg'alarni bera olmaydi xolos. Imkoni yo'qligi uchun bo'lganda berardi. Har bitta erkakning imkoni bor. Ayoliga qilgan sar unga yana qanaqadir ilohiy joylardan pullar kelar ekan. Ana o'sha kursda o'qib hammasini o'rganaman. Ko'rasan, hali qarab turgan, qanaqa o'zgarib ketaman. Etigim yo'q deb yig'layotding. O'sha 3 millionga zo'r etyapsan bo'ladi. Ahmoq ekansan. Xo'p, xo'p, yana xabarlashamiz, rahmat. Xo'p. Mashhur motivator go'zalni ovozli xabari tarqaldi. Men seni yaxshi ko'raman, go'zal. Har qanaqa vaziyatda menga suyanishing mumkin. Bilib qo'y. Ering seni qadringa yetmaydi. Bu meni ovozim-ku. Men gapirganman-ku bu gaplarni. Go'zal, kafening reklamasi o'xshaydi, xudo xolisa. Hozir rahbariyat bilan gaplashib chiqay dedi. Ishon, din menga umuman yoqmayapti. Hamma narsani yig'ishtirgim kelyapti. Erim bilan yarashib, tinchgina o'zimni eski hayotimga qaytgim kelyapti. Hamma narsadan charchadim. Go'zal, siqilma, hammasi yaxshi bo'ladi. Men seni juda ham yaxshi ko'raman. Ering seni qadringa yetmadi. Men esa har qanday vaziyatda ham seni yoningda bo'laman. Do'kona jonim, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Nimalar bo'lyapti o'zi? Go'zalga xabar berishim kerak.
Güzel. Güzel. Kim Nodi? Yaxşı mısın? Yaxşı mısın? Nima bo'ldi? Hansirab qopti. Siqilma. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Men seni yaxshi ko'raman, Güzel. Har qanaqa vaziyatda menga suyanishing mumkin. Bilib qo'y. Ering seni qadringa yetmaydi. Kim bunaqa qilib yuboribdi? Ha ha, o'sha men senga jo'natgan ovozli xabar. Kimdir erkak kishini ovozini qo'yib montaj qilgan. Seni xuddi erga xiyonat qilayotgandek ko'rsatmoqchi bo'lgan. Oh, bilmayman, bilmayman kim bu. Meni Telegramimdagi ovozli xabarni qanday qilib beginaning qo'liga tushib qolishi mumkin? Kimdir hali reklamani gaplashishga borganimda direktdan jo'natibdi. Ochib qarasam mana shu ahvol. Butun internetda go'zalni mayli yuragini siqmay qo'ya qoling. Qaysi ablaq qilgan ekan buni? Bilmadim, bilmadim. Xudoyim, endi nima bo'ladi? Telefoning. Voy, qaynonam. Alo, Oyjon, assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Alo, Go'zalxon, bu nimasi? Eshitdingizmi o'zingizni? Kim u? Oyjon, tushunmovchilik bo'lgan, siz noto'g'ri tushunibsiz, xavotirga o'rin yo'q. Uyga borsam hammasini tushuntirib beraman. Tezda uyga yetib keling. Dadangizning jahllari chiqqan. Xo'p, boraman, boraman, xo'p. Hozir. Hoy, xuddo. Qaynonangni nima eshitibdilarmi? Oppa. Shu narsa yetmay turdi endi menga. Bo'ldi, bo'ldi, go'zal, asabilashma. Hammasi yaxshi bo'ladi, mana ko'rasan. Biz aniqlashtiramiz, vaziyatni to'g'rilaymiz. Xo'pmi, sen siqilma. Oppa. Menga qara. Yur, tezroq uyga boraylik. O'tirganday bo'lmayapman. Yur, qo. Uf. Shu haqda necha marta aytganman? Deki, men gapimga quloq ham solmaysan, ishonmaysan. Qo'y sen-chi, ishonmayman. Ha, u unaqa ayol emas, Hilol. Kursida o'qib ko'rmagansan-da, sen umuman boshqacha ayol u. Nimaga ishonmaysan? A? Adashyapsan. U ham odam-ku. Uni ham nafsi bor-ku. Ha, uni ham tuyg'ulari bor, to'g'rimi? Voy. Sen uni kitoblarini o'qisang-chi, kursiga qatnasang, hayotga umuman boshqacha qaray boshlaysan. Yo'q, adashyapsan, men umuman ishonmayman. Qara. Doim erini maqtaydi-da. Lekin bir marta ham erini ko'rsatmagan-ku. Nimaga ko'rsatgan? Ko'rsatgan, lentasida ham turibdi, rasmi bor-u. Boyga eng pastidagi rasmlarni aytyapsanmi? Ha, xo'p, baribir bor-u. Qaynatasi bilan qaynanasini har kuni ko'rsatadi. Endi o'libdi, endi yolg'on gapirmas. U qaynata qaynanasi emasdir. Qattan bilasa, balki uni o'zini ota-onasidir. Bo'lishi mumkin. Yo'q, lekin uni qayolmasdi, uxlab. Ungacha aniq tuhmat qilgan kimdir. U uni qayolmas. Bilasanmi, qachondan beri muxlisiman uni? Adashding ekan. Shu qilib yurgan ishlaringiz boshimizga balo bo'lmasa bo'ldi, kelin. Bu yoqda Akbar ham tinmasdan qo'ng'iroq qilib yotibdi. Kechirasizlar-yu, bo'lib o'tgan voqealarda faqatgina meni dugonamni emas, balki sizlarning o'g'lingizni ham aybi bor. Agar ayolini tashlab qo'yib, o'sha Dubaylarda uylanib olmaganida, dugona bu ahvolga tushmasdi. To'g'risida. Oyjon, dadajon. Bu ish 1-2 haftada tinchib ketadi. Hozir odamlar ahmoq emas, montajlikni bar bilishadi. Qolaversa, men o'zimga to'g'riman. To'g'ri emassiz, kelin. Noto'g'ri qadam tashlamaganingiz bilan yolg'on narsalar bilan odamlarni aldaysiz. Doimo o'zingizda yo'q narsalarni ko'rsatasiz. Mana oqibati. Bo'ldi, bo'ldi. Hammasi yaxshi bo'ladi.
Şu mu? Men xohlagan hayot. Hiç nimadan kamim yok. Uyum, farzandlarım, qimmat mashinam, hashamatli ofisim, jaraq-jaraq pullarım. Lekin ayollik baxtim yok. İşxonamdagi farrosh ayol doim sizga havas qilaman deb baxtaydi. Menda esa hatto shu farrosh ayolda bor bo'lgan baxt yo'q. U har kuni ovqat tayyorlab erini ishdan kelishini kutadi. Birga ovqatlanishadi. Tunlari yolg'iz qolmaydi. Menchi tonggacha yostiq quchib chiqaman. Alo, Akbar aka. Assalomu alaykum. Menga qara, go'zal. Senga necha marta aytishim kerak, ha? Necha marta aytishim kerak? Qanaqa yashash o'zingni shaxsiy ishing. Lekin qizlarimni obrusini to'kmagin, iltimos. Kimlar bilandir qayerlarda turib yashirincha uchrashib yurgandan ko'ra turmushga chiq. Yonimda bo'lishingiz uchun hamma narsadan voz kechardim. Bu obro, mol davlat. Menga nima kerak borsiz siz? Yolg'izlikdan charchab ketdim. Charchab ketdim. Alo. Ha, Yusuf aka, nima deysiz? Salima, hali ham arazlab yuribsanmi? Bo'pti, olib beraman o'sha uzukni. Ozgina pul yig'ib olay. Yusuf aka, men katta-katta sovg'alar olishga loyiq ayolman. Mashina, uy, sayohatlarni isteyman. Siz faqat uzuk bilan qutulmoqchisiz. Olib beraman deyapman-ku. Bo'ladi sekin-sekin. Muhimi, men seni, bolalarimizni yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'rgan odam bundoq sovg'a berishi ham bilishi kerak. Quruq gap bilan qutulasiz. Bo'pti, ishlashim kerak. Ozgina qoldi. Baxtli hayot kursida erkaklarga rahim shafqat qilmaslik degan jumlalar bor. Sen ulardan qanchalik uzoqlashsang, ular senga yanada talpinishadi. Hali bu boshlanishi. Ozgina qoldi. Qarab turing, hamma aytganimni qilasiz. Assalomu alaykum, go'zal. Va alaykum assalom. Rahmat. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Rahmat. Assalomu alaykum. Men to'rimda tarqalgan gaplarning hammasi yolg'on. Biz o'sha insonni topdik va tegishli joyga xabar berdik. Eng asosiysi, turmush o'rtog'im menga ishonadilar. Ha, aytgancha, mana bu turmush o'rtog'imning muhabbatlarini isboti. Mana. Oh, buni hidini qaranglar, zo'rligini. Baraka topsinlar. Mayli, yana xabarlashamiz hali sizlar bilan. Sog' bo'linglar.
Alo, Nodi. Vaqtin bormi? Shunda ofisga kelib ketgin, iltimos. Hammasidan to'yib ketdim, to'g'risini aytsam. Jonimga tegdi. Yashagim kelmayapti. Bo'pti-ki. O'zimni baxtli ko'rsatishdan charchadim, Nodira. To'g'risi bardoshim qolmadi. Erim baribir qaytmaydi. Boshqasiga uylangan bo'lsa ham umid qilayotgandim. Ammo meni kutma. Men seni hech qachon sevmaganman dedi. Voy. Qaytmaydi. Qaytmaydi endi u hech qachon. O'zingni aldab, umringni o'sha uyda o'tkazmoqchimisan? To'g'ri aytasan. Men u yerdan ketishim kerak. O'zimni hayotimni qurishim kerak. Lekin shunaqa ko'p yolg'onlar gapirib tashadimki. Bilmadim, qanaqa qilib odamlarga haqiqatni aytaman. Go'zal, odamlar seni unutishadi. Sen o'z ishingni ustasisan, sen zo'r dizaynersan. Hayotingni yangitdan boshla. O'zing sevgan kasbingda bemalol ishlay olasan-ku. Ishla, hayotingni yangitdan boshla. Ket u uydan. Dardim ichimda, Nodi. Hamma ayollarga erkakni o'ziga bog'lash, uyiga qaytarish. Muhabbatni o'rgataman, lekin o'zimda hech narsa yo'q. Go'zal, go'zal, tinch. Go'zal, o'zingdan qo'l kel. Hammasi yaxshi bo'ladi. Lekin men ham ayolman. Sevish, sevilish istayman. Charchadim bu hayotdan. Go'zal, menga qara. O'zingni qo'lga ol. U allaqachon o'z hayotini yo'lga qo'yib oldi. Endi dugonajon, seni navbating. Seni ham baxtli bo'lishga haqqing bor. Eshityapsanmi meni? Haqqing bor. Bo'ldi, o'zingni qo'lga ol. Gaplarimni yaxshilab o'ylab ko'r. Endi seni navbating. Ey Xudo. Odamlar shunchalik bo'lib ketganmi? O'z hayotini qura olmagan. Bu ayolga ishonib yuribman. Yana kursini shuncha pulga sotib olibman-a. Eh. Sizga nima kerak? Men sizga havas qilardim. Bexosdan gaplaringizni eshitib qoldim. Men ahmoq. Sizni idealimdagi ayol deb o'ylabman. Hattoki kursingizni ham sotib olibman. Bilasizmi nima? Qancha ayollar sizga soxta turmushingizga havas qilib
o'z turmush o'rtoqlari bilan urush qilishadi, bilasizmi? Endi bilsam, o'z hayotini yo'lga qo'ya olmagan bloger shuncha ayollarga nimani o'rgatadi? Xayf. Xayf sizga muxlis bo'lganimdan. Yolg'onchi ekansiz. Oyijon. Keling qizim. Siz bilan bitta masalani gaplashmoqchi edim. Gapiring. Shu kungacha o'g'lingiz qaytishini kutdim. Shuning uchun hammaga o'zimni baxtli ko'rsatdim. Lekin siz ham dadajonim ham chindan ham tilli odamsizlar. Meni doim hurmat qilib o'z qizingizdek yaxshi ko'rdinglar. Lekin bu hayot. Xullas qizlarim bilan o'zim alohida yashamoqchi edim, oyijon. Kimnidir kelini, kimnidir ayoli bo'lmay qolganiga to'g'risi ancha bo'ldi. Men ham siqilib ketdim. Surishtirdim. Kreditga uy olaman. Ozgina yig'ib terib qo'yganim bor edi. Lekin dadajon bilan siz bir umrga qizlarimni, dadajoningiz, buvijoningiz bo'lib qolasizlar. Xohlagan paytingizda borib nevaralaringizni ko'rib kelishingiz mumkin. Shunga oyijon, menga ruxsat bersangiz. Lekin qizim, shu yerda yashayveringlar. Yo'q, oyi. Hammasini boshdan boshlayman. Faqat endi xafa bo'lmang. Roziman. Mayli, qizim. Siz nima desiz shu. Faqat qachon kelgisi kelsa, siz uchun, nabiralarim uchun eshigimiz hamisha ochiq. Biz dadangiz bilan sizni kelin emas, qizim deganmiz. Kerak emas menga. Hammasi jonimga tegdi. Mana.
boshqalar qo'shilsin. Sizga bitta haqiqatni aytmoqchiman. Bu yog'iga o'zimni ham boshqalarni ham aldamasdan yashamoqchiman. Lekin hammani aldashdan charchadim. Meni qancha ayblasangiz ham haqlisiz. Meni bitta aybim. Men ham baxtli bo'lishga haqqim bor. Lekin shu paytgacha qo'ygan istoriyalarim hammasi yolg'on edi. Sovg'alar, uzuklar, gullar hammasi yolg'on edi. Lekin meni to'g'ri tushunasiz degan umiddaman. Meni kechiringlar. Keyin odi. Xo'sh, dugonajon, muborak bo'lsin yangi joylar. Xayrli bo'lsin. Rahmat, ilohim etganing kelsin. Boringa shukr, har doim yonimdasan, dugon. Albatta. Qani, yuraqa. Siz? Go'zal opa, bilasizmi? Tan olish ham katta mardlik. Yangi hayot boshlabsiz. Tabriklayman. Do'kon ochayotganingizni eshitib, xursand bo'ldim. Men hisobchiman. Sizga yordam bermoqchi edim. O'ylab qarasam, sizdan o'rganadigan ancha narsalarim bor ekan. Lekin shuncha yolg'onlarimdan keyin bir vaqtlar sizga muxlis edim. Endi opa singil bo'larmiz. Nima dedingiz? Juda ham yaxshi o'ylabsiz. Meni ismim Nodira, Go'zalning yaqin dugonasiman. Xursandman tanishganimga. Bilasizmi, men shu ayol uchun xursand bo'ldim. O'zini ham, odamlarni ham aldashni bas qilib, o'z hayotida yashashini tanlab to'g'ri qildi. Bu yog'iga hayoti chiroyli bo'lishiga ishonaman. Xo'sh, bugungi voqea sizlarga nimalarni eslatdi? Fikr va mulohazalaringizni kutib qolamiz, azizlar. Omon bo'linglar.